Hop, keyingi savolimiz 1-2-6. Kaliy fosfat eritmasida dissotsiyalanmagan molekullar 1:20 ta bo'lsa, eritmadagi katsionlar sonini hisoblang. Alfa 40% ga teng deb savol berildi. Hop, bu yerda ham birinchi navbatda dissotsiyalanish reaksiyasini yozib olsak, kaliy fosfat dissotsiyalansa kaliy va fosfat ionlari hosil bo'ladi. Keyin ketidan yana dissotsiyalanmaganligini yana bitta yozib qo'yamiz. Xo'p, ikkalasi 100% ni tashkil etsa, alfa ning qiymatini 40 degan. 40% dissotsiyalangan bo'lsa, endi dissotsiyalanmaganiga 60% qoladi. 60% qoladi. Xo'p, bizda aytganki, dissotsiyalanmagan molekullarni 1:20 ta. Biz proporsiya qilib olamiz. 1:20 ta dissotsiyalanmagan bo'lsa, u bizda 60% ni tashkil etyapti. Alfamiz 40 ga teng, ya'ni dissotsiyalangani o'shanda nechtaga to'g'ri keladi proporsiya qilsak, bu to'g'ri kelar ekan 80 ta. 80 ta dissotsiyalangan. Xo'p, endi shu 80 ni proporsiyaga qo'yamiz. Ya'ni kaliy fosfatni tepasiga qo'ydik. Savolimizda katsionlar qancha hosil bo'lgan degani, chunki uni tegi katsion, ya'ni kaliy tepasiga x qo'ydik. Bittasidan 3 ta kaliy chiqyotdi, a 80 tadan qancha desak, chiqarkan 240 ta. Demak, javobimiz 240.